Azlar mana guvoh bo'lib turganlaringdek, ob-havolar ham alhamdulillah juda ham chiroyli. Tani joni zayraydi. O'zi Madinada tani joni zayraydi, chunki Rasulimiz huzuridamizda alhamdulillah mana hoji onalar, hoji ota, hoji onalarimiz hammalari avtobusdan tushyapti. İnşallah Qur'on chop qilinish zavodiga kirib, o'z ko'zlarimiz bilan ko'rib, bittadan Qur'on olib chiqib kelamiz. Hamma kuzatuvchilarimizga ilm nasib qilsin. Avvalambor azlar bu Qur'on chop qilinar ekan, varoqlarga yozilar ekan, Alloh taolo qalbimizga ham yozishligini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Hammamizning zurriyotlarimizdan qorilar chiqsin, Qur'onni hifz qiladigan olimlar chiqsin. İnşallah. Azlar kuzatishda davom etasizlar, inshaalloh biz bilan birga bo'ling. Alloh taolo hammalarimizga nasib etsin. Hojiotalar, qani kelaveramiz, mana shu yerga to'planaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah azizlar, 17 dekabr kuni Firdavs Umra Arabi Agens firmasida kelgan hojilarimiz ko'rib turibsizlar, go'zal holatda Qur'onlar chop qilinib butun dunyoga Alloh taoloni shariatini, Alloh taoloni ziyosini tarqatadigan Qur'on chop qilinadigan zavodga alhamdulillah mana hojilarimiz bilan birgalikda kirib keldik. Alloh taolo qadamlarimizni bu joyga tabarruk etsin. İlohim Qur'on chop qilinadigan zavodga kirar ekanmiz azizlar, qalbimizni Alloh taolo Qur'on nurlari bilan munavvar qilsin. Bu yerlarga kelar ekanmiz, ilohim hammalarimiz zurriyotlarimizni olimlar chiqsin, qori Qur'on qurolar chiqsin, Qur'onni hifz qiladigan ulamolar chiqishligini Alloh o'zing nasib etgin. Hamma yurtdoshlarimizga bu yerlarga kelib Qur'onlarni olib, o'zlari Qur'onni qay shaklda chop qilinadi, o'zlari ko'zlari bilan ko'rmoqligini Allohim o'zing nasib etgin. Mana alhamdulillah hamma hojilarimiz sog' salomat azizlar. Mana juda go'zal joyga kirdik, mana ko'rib zavqlaninglar hoji otalar, hoji onalar. Alhamdulillah. Mana ko'ryapsizlar azizlar, o'ta go'zal joy, chunki Qur'on o'zi asli Alloh taoloning go'zal muborak so'zlari bo'lganligi uchun ham bu yer barokatli bo'lgan. Alhamdulillah. Hammaga nasib qilsin azizlar bu yerlarga kelishlik.